Salom, do'stlar. Man tanisanglar kerak, man YouTube'da senator nikim. Man stream qilaman, PUBGchiman. Man bu telefonni eng omadli подписчик imga berib yuboraman sovg'a tariqasida. Menga bitta подписка bosib, kommentga "Bosdim" deb yozib qo'yasiz. Man omadli подписчик imni tanlab olib, o'zim SMS yozaman. Menga lokatsiya tashlab berasiz, men telefonni olib borib beraman. Manda hammasi haqiqiy, fake emas bu. Infinix Hot 40 256 taligi Helio G88 protsessor bilan joylashgan. Infinix Hot 40 Pro 256 taligi Helio G99 protsessor bilan ta'minlangan. Ikkovi ham PUBGga, PUBG o'ynasalar bo'ladi. Bu videoni PUBGchi do'stlaringga yuborib qo'yasizlar. Maksimalni tarqatinglar. Eng omadli obunachimga 20 kun ichida, inshaalloh, mana shu oy, may oyi tugaguncha man 1K bo'lishim kerak YouTube kanalimga. YouTube kanalimniki Senator, tanisanglar kerak. Man ikkita telefon qo'yganim bu puliga obunachilarimga. Man 100% olib borib beraman. Man fake ma'lumot tarqatmayman. Birovlarning telefonini vaqtinchalik videoga olib, unaqa qilmayman man. Ishonishinglar mumkin. Mani o'zimni YouTube kanalimda bo'ladi. Fake akkauntlarga ishonib qolmanglar. Hammanglardan от души поддержка kutaman. Menga sizlarning yordaminglar juda zarur. Man 1K bo'lishim kerak и kim man bilan stream qilmoqchi bo'lsa, bemalol yozaverasizlar. IDimni ham kommentga yozib qo'yaman. Man o'zim yangi PUBGchiman и noldan ko'tarilamiz, senator oilasi bilan ko'tarilamiz. Mana shu bugungi video 2 yildan keyin boshqacha bo'lib chiqadi. Man 2 yildan keyin mashina qo'yaman obunachilarga. Hammanglarga rahmat, sog' bo'lasizlar.